Fransiyadagi eng mashhur, qolaversa, butun dunyoga tanilgan Magnum muzqaymoqlarini bugun tatib ko'ramiz. Siyoh rangi. Vau, mashallah. Bismillah. Xo'sh, ta'miga kelsak, juda ham allambalo ta'm. Bilasizlarmi, xuddi binafsha rangli atirgul ta'mi kelgandek bo'ldi. Pushti rangi. Wo. Magnum Ephoria. Okey. Wow. Yeb ko'ramiz.